Ko'p kuzatuvchilarimizning talablariga binoan yosh farzandlaringiz uchun ham foydali bo'ladigan videolar tayyorlashga harakat qildik. Farzandlaringizni ekran qarshisiga qo'ying va ular bilan birgalikda biz arabcha ranglarni o'rganamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Men Iroda Rahmonova, arab tilidan mutaxassisman. At-Tilmiz onlayn maktabi asoschisiman. Hozirda 100 mingdan oshiq kuzatuvchilarga arab tilini ijtimoiy tarmoqlarda o'rgatib kelyapman va shu paytgacha 2000 dan oshiq o'quvchilarga ustozlik qilganman. Keling, endi sizlar bilan ranglarni arabchada o'rganamiz. Umid qilamanki, bu darslik sizlar uchun va farzandlaringiz uchun ham foydali bo'ladi. Demak, boshladik. Qizil, ahmar, ahmar. Qora, aswad, aswad. Men aytayotganimda orqamdan takrorlashga harakat qiling. Va keyingi rang yashil, akhdar, akhdar. Sariq, asfar, asfar. Oq, abyad, abyad. Jigar rang, bunni, bunni. Ko'k, azroq, azroq. Kul rang, romadi, romadi. Orqamdan takrorlashga ulguryapsizmi? Ataylabdan sizlar uchun sekinroq talaffuz qilyapman. Birgalikda meni orqamdan talaffuz qilishda davom eting va keyingi rang bu sabzi rang. Ya'ni o'sha apelsinning rangi. Burtuqali, burtuqali. Va keyingi rangimiz binafsha rang. Banafsaji, banafsaji. Keling endi bu so'zlarni faqat arabcha nomlanishini takrorlab olamiz. Ekranda pastida esa sizga bu so'zlarning o'zbekcha ma'nosi kelib chiqadi. Ketdik bo'lmasam. Demak, ahmar, ahmar, azroq, azroq, akhdar, akhdar, abyad, abyad, aswad, aswad, banafsaji, banafsaji, burtuqali, burtuqali, bunni, bunni. Mana ranglarni birinchi tarjimasi bilan o'rgandik va keyingi etapda biz ularni men aytdim va siz meni orqamdan takrorladingiz. Keling endi mana shu o'tilgan mavzuni sizlar bilan mustahkamlab olamiz. Demak, men hozir rangni arabchasini aytaman, siz uning o'zbekcha tarjimasini aytasiz. 4 ta rang aytaman. Demak, ketdik. Birinchisi aswad, aswad. Bu qanday rang? Ikkinchisi abyad, abyad. Bu Endi uchinchi rang azroq, azroq. Va to'rtinchi rangimiz asfar, asfar. Mana shu berilgan 4 ta rangni to'g'ri topdingiz deb ishonaman. Endi keling, teskarisini qilamiz. Men hozir sizlarga o'zbekchasini aytaman, siz ularni arabchasini aytishga harakat qilasiz. Ozgina qiyinroq, lekin shu payt joyigacha videoni to'xtatib, so'zlarni hammasini yozib olsangiz bo'ladi. Shunda men o'zbekcha aytganimda sizga uni arabchasini aytish osonroq bo'ladi. Ketdik-a? Qizil, qizil. Qora, oq. Eslaymiz, qanaqa edi?
yashil. 4-si yashil. Ulgurdingizmi? Topa oldingizmi so'zlarni? Agar siz videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, demak bu video sizga foydali bo'ldi. Agar siz ham arab tili o'rganishni anchadan beri orqaga surib kelayotgan bo'lsangiz va o'zingizga mos keladigan dasturni topa olmagan bo'lsangiz va uy ishlari, bola chaqa bilan bo'lib mana shu til o'rganishga vaqt ajrata olmayotgan bo'lsangiz, ishonchli ustoz topa olmayotgan bo'lsangiz, Attilimizda o'zingizga mos darajada mening o'quvchimga aylaning. Bizning kurslarimiz 15 yildan beri sayqallanib, 100% sizga to'g'ri keladigan kuchli metodli kursga aylangan. Bizda darslar onlayn, ya'ni siz uydan chiqmasdan turib til o'rganasiz va mendan tashqari yana bir kuchli ustoz sizni dars qilishingizni nazorat qilish uchun sizga biriktiriladi va har bir darsni o'zlashtirishingiz nazorat qilinadi. Biz aynan uy bekalari, ishlaydigan va band ayollarga mos keladigan metodika orqali kurs qilganmiz. Ya'ni siz bir kunda 30-40 daqiqa sarflab, kundalik ishlaringizdan chalg'imagan holda, bir tekisda o'zingizni zo'riqtirmagan holda dars qilib natijaga erishasiz. Va aynan mana shu men aytib berayotgan dasturda 2000 dan oshiq o'quvchi onlayn o'qigan va 90% dan oshig'i bizni boshqalarga tavsiya berishgan. Va sizda men onlayn o'rgana olmayman degan fikr bo'lmasin, chunki bizni aksar o'quvchilarimiz bu 40 yoshdan oshgan o'quvchilar va ular mana shu qo'ldagi telefoni orqali arab tilini o'rganib, o'zlari xohlagan natijaga erishishdi. Agar siz Attilimiz onlayn maktabini o'quvchisiga aylanishni va men bilan birgalikda arab tili o'rganishni xohlasangiz, video ostidagi havola orqali ro'yxatdan o'ting. 24 soat ichida siz bilan bog'lanishadi va bizga ishonch bildirganingiz uchun sizga aynan mana shu boshlang'ich arab tili kursimizga 40% chegirma qilib beramiz. Albatta, bu imkoniyatdan foydalaning va arab tilini o'rganishga bo'lgan ilk qadamingizni bosing. Sog' bo'linglar, darslarda ko'rishguncha. Ma'assalama.